Bunyodkor stadioni maydoniga sog'lom bo'lishiga boshlangan Bunyodkor Kubogi 2014 musobaqasi ishtirokchilarini taklif etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli tashkilot qo'mitasi. 2014 sog'lom bo'lish yiliga bag'ishlangan musobaqa o'tkazilgan barcha jamoalar sog'lom. Assalomu alaykum, qadrli futbol ixtisoslari, futbol yulduzlari, futbol faxriylari, qadrli ota-onalar, yosh futbolchilar. 2014 yil sog'lom bo'lish yiliga bag'ishlangan Bunyodkor Kubogi 2014 musobaqasi tantanali ochilish marosimiga xush kelibsiz. Hozir so'z Bunyodkor futbol klubi birinchi vitse-prezidenti bosh direktori musobaqa tashkiliy qo'mitasi raisi Baxtiyor Boboyevga. Assalomu alaykum. Muhtaram prezidentimiz Islomov Ganesh Karimovdan 2014 yilda sog'lom bo'lish yili deb e'lon qilindi. Shu munosabatlar O'zbekiston futbol federatsiyasi, O'zbekiston professional futbol ligasi hamkorligida biz shu turnir tashkil qilishga qaror qildik. Bu turnirga biz Qoraqalpog'iston va barcha viloyatlar futbol jamoalarini taklif qilganmiz. Bu turnirni tashkil qilishdan asosiy maqsadimiz O'zbekiston yoshlar futbolini O'zbekistonda rivojlantirish va viloyatlarda qishloqlarda iste'dodli bolalarni futbolchilarni kashf etish
ve önemli katkısı borcuya bir ölçü giriş maksatı bu turnuva taşıdık yani. Turnuva teknisyonu orası da öyleyim ki çekilecekte yoktan yüklü bu yüzyılları geçmişler bir anlıyor. Şu fırsattan faydalanır, parça turnuva taşıları Katnaşlı vakillerine ve şahsen futbol kurduğumuzun akvaliyet anlamında teşekkür ederim bu açıdan. Şu kurduğumuzun katnaşlı teşekkür ederim bu açıdan. Barçayız ki, biz pişmiş olacağımı sağlık salonlar bir taraf alalım. Olmak dileğimiz. Ve öğrenmiş ki, bu turnirde Amanya Kuzeyli'ye koyulan vakitinin başarısı da ve yaşam boyu kurduğumuz. Sağlam balı yediğin başlangıya Dünya'da kubu günü açık dediği oldu. Qadrli turnir qatnashchilari, haqiqatan ham bugun biz siz bilan birgalikda mamlakatimizning eng muhtasham arenasida to'plandik. Bunyodkor sport majmuasida professional futbolchilar, yoshlar ligasi ishtirokchilari, yosh o'sib kelayotgan avlod vakillari shug'ullanishlari va mahoratlarini namoyish etishlari uchun barcha shart-sharoit muhayyo etildi. Mana shu iqtidorli futbolchilar orasida eng kuchlilariga omad kulib boqishini barchamiz tilaymiz. Sizlarni tabriklash uchun men hozir mikrofon qarshisiga ajoyib bir futbolchini taklif etmoqchiman. Ko'rib turibsiz, Bunyodkor jamoasining barcha a'zolari mashg'ulotdan keyin sizlarni kutish uchun to'planishgan. Mana shu jamoa sardori Bunyodkorning barcha maqsadlarida chempionlik unvoniga erishishida o'z hissasini qo'shgan. 5 karra O'zbekiston chempioni, 6 marta O'zbekiston kubogi sohibi, 2 marta O'zbekiston super kubogi egasi Xayrulla Karimov. Assalomu alaykum. Mana shu yerga yig'ilgan futbol mutasaddilari, ustozlar, qadrli futbolchilar, murabbiylar, avvalambor barchangizni shu o'tib ketgan Navro'z bayrami bilan chin ko'nglimizdan Bunyodkor nomi futbolchilari, rahbariyat nomidan barchalarga tabriklaymiz, qutlaymiz. Qolaversa shu turnirni tashkil qilgan Bunyodkor rahbarlariga, barchalarga minnatdorligimizni bildiramiz. Avvalambor mana shu yerda sizlarni turnirimizdan juda xursandmiz. Biz ham masalan sizlarga o'xshab futbolchi bo'lishdan avval boshqa turnirlar bo'lishini shunaqa stadionlarda to'p surishib niyat qilardik, havas qilardik. Mana Xudoga shukur, masalan yurtboshimizni tashabbuslari munosabati bilan shunaqa sharoitlar, shunaqa stadionlar qurildi. Barcha talabga javob beradigan barcha shart-sharoitlar yaratib berildi. Shuning uchun hammalar bu turnirimizdan xursandmiz.
Riyadkar cemaası namıda her çelenge paylaşı sağlam voleyinde gibi turnirde omad tilab bo'lamiz. Eng asosiysi kelajakda yaxshi futbolchi bo'lib, vatanimizni terma jamoada munosib himoya qiladigan yaxshi futbolchi bo'lishingizga biz tilakdoshmiz. Eng asosiysi sizlarga sog'lik, salomatlik, omad, jarohat olmasdan qanaqa niyatda, qanaqa ko'ngilda maydonga tushayotgan bo'lsanglar, har doim omad sizlarga yor bo'lsin. Riyodkor jamoasi nomidan barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz. Rahmat. Katta rahmat. Mana shu yosh futbolchilar nomidan va O'zbekiston futbol muxlislari nomidan Bunyodkorga barcha kelgusi musobaqalarda, xususan Osiyo Chempionlar Ligasida zafar yor bo'lishni biz ham tilaymiz. Olqishlar. Bunyodkor futbol klubi musobaqa tashkilotchilari barcha jamoalarga esdalik sovg'alarini tayyorlab qo'yishgan. Hozir Bunyodkor futbol klubi a'zolari ana shu sovg'alarni sizlarga topshirishadi va sovg'a topshirayotganda futbolchilarimiz sizlar birgalikda esdalik uchun suratga tushishadi. Kelishdikmi? Marhamat. Oradan yana bir necha yillar o'tdi va mana shu safarni turgan yillar orasida O'zbekiston terma jamoasi Abdulla Tuvayevlar degan yorqin yulduzlar chiqadi degan umiddamiz. O'shanda siz katta bo'lganingizda keyingi avlodga kubok musobaqasi bo'ldi. Esdalik sovg'asini topshirib, ular bilan birga suratga tushasiz. Mana shunday vaqt sizlarga nasib etsin. Aziz ota-onalar, qadrli musobaqa ishtirokchilari. Bugun tantanali ochilish marosimida sizga esdalik sifatida mana bu futbolkalar topshirildi. Markazda ko'rib turganingiz kubok faqat bitta jamoaga nasib etadi. Lekin musobaqa davomida futbolimiz faxriylari, futbolimiz yulduzlari sizning uchrashuvlaringizni kuzatib borishadi. Eng yaxshi futbolchi, eng yaxshi to'pchilar, eng yaxshi darvozabon, himoyachi, yarim himoyachi va hujumchiga maxsus sovrinlar hozirlab qo'yilgan. Ana shu sovrinlar kimga nasib etadi? Buni faqat o'yinlar davomida hal qilish mumkin bo'ladi. Ana shu uchrashuvlar jarayonida sizning barchangizga omad yor bo'lishini tilaymiz. Sog'lom bola yilga boshlangan Bunyodkor Kubogi 2014 turnirida eng kuchli jamoa g'olib chiqsin. Barchamiz kelgusida futbol yulduzlariga aylangan shu yoshlarning bahor bilan zavq olib yuraylik.
sizlarga omad va saodat. Musobaqa ishtirokchilari saflaring o'ng tayyorlik o'ng